bitti. Bir bir hisobidagi durang natija kuzatildi. Bunyodkor safarda Qizilqumga imkoniyatni boy berdi 0-2 hisobida. Chempionat peshqadami aynidan beri vaziyat shunday. Mosh etyapti va hozir egallab turgan o'rni aslida hayratlanarli darajada emas. Lekin yaxshi bilasiz, farg'onaliklardan anchagina katta bugun o'yini. Demak, Bekobodda Metallurg hamda Turon o'rtasidagi bahs boshlanish arafasida bizga Bekobodning Metallurg jamoasi tarkibi namoyish etilmoqda. Albatta, biz ham mana shu tarkib jadvaldagi o'rinlarga nazar soladigan bo'lsak, bugun kim biladi deysiz, Turon jamoasining ilk g'alabasini ko'rarmiz. Jamoa joriy mavsum hali biron yorqin nazar bilan birga qo'lga kiritar. Har holda hozir Turonga g'alaba juda ham zarur, chunki jamoa jadvalda oxirgi o'rinda bormoqda. 5 ta dona durang natijasi bor, 5 ochkosi mavjud. Va bugun agar muvaffaqiyatga erishadigan bo'lsa, eslatib o'taman, Buxoro bu turda mag'lubiyatga uchradi. Ochkolar o'zgargani yo'q, 7 ta bo'lib qoldi va Turon jadvalda Buxoroni orqada qoldirish imkoniyatiga ega. Biroq Metallurg jamoasining o'ziga ham g'alaba juda ham zarur. Bevosita mezbonlarga to'xtalgan bo'lsak, Metallurgda 11 ochko bor va agar bugun jarima maydoni ichida va to'p jarima maydoniga yetkazib berilyapti, bu yerda to'pni qaytarishga muvaffaq bo'lishdi mehmonlar. Ikkita hujum boshlamoqda Turon jamoasida. Hujum rivojlanyapti. Bilolxon Toshmirzayev. Toshmirzayev qanotga qoldirdi. U qanot Kamolovning qanoti va xavfli tarzda to'p uzatilganda to'p chiqib ketmadimikan? Xo'sh, mana bu nuqtadan ko'raylikchi, aniqroq namoyish etib beriladi albatta. Mana uzatildi. Himoyachidan keyin to'p chiqib ketib bo'lgandi allaqachon. To'p uzatishdagi kamchiliklar Turonda so'nggi pallalarda ko'proq kuzatilyapti. Toshmirzayev to'pni Kamolovga qoldiryapti. Kamolov jarima maydoni ichiga o'tib ketdi hammadan to'p. Avilov qaytarib beryapti. Qanotda Kamolov tafsayt bormidi? Qaramaydi. Istalgan futbolchini uchrashi mumkin bunday holat. Mana bu xavf. Kamolov to'pni yuqoridan jarimadonga yetkazib berilyapti. Xavfli va to'p kirib ketmadi lekin. Menimcha kirib ketmadi. İkide futbolchiga yordam kerak. Muxtorov penalti so'rayapti shekilli. Xo'sh, bu yerda ofsayd borasida muammo yo'q. To'p jarima maydoniga uzatilyapti va ochig'i men ko'rgan lahzada qo'pollikni sezmadim. Shunchaki to'pga darvozabon chiqmoqda bu yerdachi. Bilmadim. Shaxsan men bu yerda qo'pollik elementlarini ko'rmayapman. Faqatgina hamma to'p uchun intilib kelmoqda xolos. Tushmoqchi edi hozir Metallurg vakillari. Juda cho'zilib ketdi to'pni o'yinga kiritib sheriklar uzatish, lekin mana bunday vaziyat bilan tugayapti. Balki aynan shuni ko'zlashganmi? Vladislav Kosminin qilishganmidi hozir Metallurg vakillari. O'rinboyev amallab to'pni nariroqqa o'tkazib yubordi. Endi vaziyat shunday bo'ldi hozir. Ikkala jamoa vakillari yoki ulgurisharmikan? Ammo shu tariqa davom etsa hujumni yakunlashga imkoniyat beradi va mana shu hujum Rahimjon Davronovning aniq harakati evaziga bartaraf etildi, biroq oxirgi hali yetgani yo'q. Qanaqa imkoniyatda qo'ldan Zabihul O'rinboyev. Mana bu yerda hujum davom etyapti. O'rinboyev kurashdi, kurashdi, yutib chiqdi mana shu kurashda Toshdemirov orqada qoldirdi va 1-1 chiqarib yubordi Ne'matjonovni. Ustidan tashlab qo'ysa ham bo'ladi. Bek Saidxonov 45 va ikkita hujumchi bor. Olisdan berilgan zarba aniq edi. Keyingi zarba bilan yo'q. To'p darvoza to'p. O'rinboyevning olisdan bergan zarbasi. Davronov to'pni qaytardi. Keyingi zarba Abdumannonovga tegishli. Muxtorovmidi u? Mana bu rakursdan aniq ko'ra olamiz. Turonni Abdumannonov zarbasi, menimcha Turonning hujumini kuzatamiz. Ruziyev to'pni so'raganda, lekin qanotga yetkazildi. Avilov to'pni yuqoridan jarima maydoniga yetkazib beryapti. Metallurg kabi bu jamoa ham g'alabaga erishdi yangi yer ustida. Mana bu kombinatsiya Damir Temirov va endi Damir Temirov qanday bo'shliq topdi, ochildi va aytadi-yu, luqmani chaynab solib berdim, yutish kerak edi xolos deb.
Mana bu kombinatsiya ajoyib edi. Birinchi geldi G'ofurbekovning pasi, keyin esa Damir Temirov. Bu yerda Sabihulla O'rinboyevga hamma chalg'ishini bilardi. U esa Attayin Abdumannonovni mo'ljalga oldi. To'pni yetkazib berish borasida Abdumannonov. Lekin mana bu darvozabonni bugun dog'da qoldirishning yo'li topalarmikin Metallurg futbolchilar uchun? Yuqoridan top jarima maydoniga yetkazib berilyapti. Davronov hozir topni qo'ldan chiqarib yubordi. Keyingi vaziyat. Ushlab oldi Davronov. Va shunaqa bo'lib chiqyaptiki keyinchalik. Aynan joy tanlagani to'g'ri bo'ldi baribir. Yotgan holatida ham. Yaxshi pas bo'ldi. Berib yuborish kerakmidi? Humoyil Murtazoyev 76 daqiqada hisobni ochishga muvaffaq bo'lmoqda. Humoyil hozir to'pni berish kerakmidi deb aytib o'tdim chunki chapdan bugun bahs davomida unchalik ham sezilayotgani yo'q edi. Bitta vaziyat, bitta epizod hal qilib tashladi. Qarang, bitta yaxshi ochildi. Bu yog'iga texnik mahorat, bu yerda mayli rikoshetlar bilan nima bo'lganda ham vaziyatni hal etib ketyapti. Va eng muhimi gol muallifi Humoyil Murtazoyev bo'lib chiqmoqda. Ha, hozir mana bu rakursni ko'rdik. 25-chi raqam egasi Metallurg jamoasi Nemajonov birinchi taymda birga bir holatni urish kerak edi. Mana bu endi Metallurgning imkoniyati bo'lishi mumkin. Hujum davom etadi Metallurg jamoasida va 1-1. 1-1. Nihoyat Nemajonov darvozani ishg'ol etdi. 78 daqiqa, chunki 79 ga endi o'tdi. Ya haqli edi. Va barchasi mana shu yerda O'rinboyevga to'p yetib kelganda qarang, nimagadir Turon vakillari tomoshabin bo'lib turishdi. Zabihulla O'rinboyev uch tomondan o'rab olingan, ammo atrofdagi futbolchilarning deyarli barchasi narroqdi. Marlin Chebanov oxirgacha bosimni kuchaytirish kerak edi. Qolganlar ham nimagadir mana shu pas amalga oshirishga yo'l qo'yib berishdi. Kurash kechadi albatta. Mana endi ruxsat berdi bosh hakam. Yana darvozabonga nisbatan hujum bor bu yerda. Mana shu pallada Turon darvozabonni qiynalyapti. Ya'ni burchakdan to'p o'yinga kiritilayotgan pallalarda to'pga chiqishda ozgina qiyinchiliklar bor. Endi raqiblar ham xalaqit qilishmoqda. Mana hozir ham muvaffaqiyatli bo'lmadi, lekin keyinchalik intildi. Niplarni boylab oldi deb aytdi raqib jamoa futbolchisi. Shunchaki hamkasbiga nisbatan hurmat. To'qnashuv. Marlen Chabanov sariq olyapti mana shu to'qnashuv uchun.